고마워. Zor. Get on. Молодец. Дом. That's it. Beautiful. Do'stim o'tayotganda avvalambor mana shu yurtimiz qo'llab-quvvatlab turganini chin yuragimdan his qilib turdim. Mana hozir 10 ga yaqin to'siqdan o'tdik. Har bir to'siq odamdan katta jismoniy kuch talab qiladi. Uzoq masofaga qalin arqondan ustidan o'tish bo'ldi menga. Qolgan to'siqlar menga uncha qiyinchilik tug'dirmadi. Aynan shu to'siqlar yo'lagidan emas, lekin o'zimizdagi to'siqlar yo'lagida o'tib yurganmiz har doim. Katta ko'nikma bo'ldi, katta yordam berdi bizga.